Hozirgi davr bilan endi SSR davrini solishtiradigan bo'lsak, SSR davrida bizning yurtimizda asosan ishchilar oilasi qo'llab-quvvatlangan, hamma ishchi bo'lish kerak. Zavod, fabrikalar, hattoki mahallamizda boshidagi do'kon ham davlatga tegishli bo'lgan. Oziq-ovqat do'koni ham davlatga tegishli bo'lgan. Demak, aholi aksariyat hamma shu do'konlarda, shu fabrikalar, zavodlarda ishchi bo'lib ishlashga yo'naltirilgan. Universitetlar ochildi. Zavodlarga mutaxassislarni o'qitib beradigan universitetlar. Lekin hozir kecha kunduzda biznesmenlar tayyorlaydigan universitetlar bor aytsizlar. O'sha biznesmenlar tayyorlaydigan universitetga topshirishingizni maslahat beraman. Aynan ishchi tayyorlaydigan universitet emas, biznes sohasini sizga o'rgatadigan, biznesda sizga ustoz rolini o'ynaydigan universitetga topshiring.